Bazı abonatçılar barchaga assalomu alaykum. Marg'ulondamiz. Zapcha so'ragan akalarimiz talabinon. Yana Marg'ulonlik akalarimiz uchun, bu yoqda Farg'onalik akalarimiz uchun Hyundai minaman, StarX minaman, Bongo minaman degan akalarimiz uchun zapchaslardan syomka qildik. Ozmi ko'pmi? Iloji boricha like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Prosta narxini aytganimiz yo'q. Chunki bu yerda 1000 xil bor. Sizga arzonni ham bor, qimmati ham bor, tozasidan ham bor, hammasidan bor. O'shaning uchun ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Mabodo ko'tarmasa Telegramdan yozinglar. Albatta sizlarga bir narx-navo haqida tanishtirib, yoki adresda aytyapmiz. Mana adresga bemalol kelib, o'zingizga ma'qul kelgan zapchas sotib olishingiz mumkin. Izlab yurmaysiz. Mashina olgandan keyin zapchas problemi bo'ladimi, yo'qmi? Bular haqida kuyunmaysiz. Zapchas bor. Rama so'lasalar ham turibman, ha shuncha. Mana. Bor, hammasidan bor. Xullas kelinglar. Arzonroq qilib beradi. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga ham unaqangi mega gener, undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Zapchas so'ragan akalarimizga zapchas magazindamiz. Ya'ni magazin desak ham bo'ladi, bir haligi nima deydi? Bazasi desak ham bo'ladi. Bu mana so'yib, sotib, mana buni qilib zapchaslar beradi. Bu yoqlarda diskalar bor akalar. Hyundai gami, Kia gami, Carnival gami, hammasiga bor zapchas. I mana bu ko'ryapsizlar, shinda balonlar hammasi bor. Xolasiz mana zavodskoy propalli Kia Bongo'ni mana bunaqalari bor. Bulardan ham ko'rishlaring mumkin. Bort so'ragan akalarimizga bort. Mana tagidagi polidan ham bor, mana tepada koronalari bor mana qo'shimchasiga. Mana Carnivalni, Kia Bongo'ni zavodskoy propallisini ko'rganlar bo'lsa, mana ichkarisi mana shu holatda bo'ladi. Mana propan, motori ham o'ziniki aka radnoy. Mana. Ha, bu yoqlarimizda mana motorlarimiz bor mana bu taraflarimiz mana. Motor. StarX motor so'raysizlarmi? Propan motor so'rasizlar, hammasidan bor aka. Hammasidan bor. Mana u qana mashina bu, StarX'mi? StarX bu. StarX mana akalar. Yechintirishib tashlabdi buni. StarX motor. Buni ham ko'raverasizlar mana. StarX o'zi bu tortib kelingan ekanda. Assalomu alaykum. Bular ham sotiladi akalar. Carnivallar bor. Mana Carnivallar ichida eng puli mana bu bo'ladi aka. Yo, eng puli shumi? Sotilmasligini bilaman. Tushunmadim. Ha, uluki bor edi. Ha, urib bergan. Eng puli mana shu bo'ladi, telbada mana ko'ryapsizlar. Narxi ham gidetda 45 ming, 50 ming atrofida bo'ladi bu narx. Mana Carnival, ikkita Carnivalimiz ham bor. Bu sotiladimi? Sotiladimi? Ha, sotiladi. Nech pul bu? Buni 10 mingdan tushib beramiz. Nechi yil buni? 2007 2008 bo'lish kerak. 2007 deyapti akalar. 38 motorda bu benzin. 38 motor benzinda ekan, avtomat korobka. Shuni StarX qilib bersak bera olamizmi aka? StarX motormi? StarX motor qo'yib ber yoki bir propan motor kichinaroqdan qo'yib bersa. Carnival benzin motorda. Ko'pchilik shu 8 desangiz qo'rqadi da aka, masalan men ham rasxod ko'pmi ekan deb o'ylayman da. Yo'q, rasxodni mana to'ymaydi. Bu 308imiz 20 ta rasxod degan. Uni pastida qiladi rasxodda. Ha, uni pastida qiladi. Bu hozir propan metan benzin. Metaniga benzin yuradi. Yuradi. Hozir metani bormi buni? Bor. Buni metani bor ekan aziz obunachilar. Buni ham sotib olishingiz mumkin. Bu hech narsa qilinmagan holatda turibdi bu. Uni arzonroq qilib beramiz. Qancha? Uzunmi bu? Kaltasi. Kaltasi bu. Ha, kaltasi. Buni qancha qilib beramiz? 10 dan tushib beramiz deyapsa. Nechi pul atrofida chiqsin? Naq puli bor odam. Carnival minaman degan akalar. Aytib ko'rsin, o'zimiz kelishib olamiz. Bo'ldi. Qo'ng'iroq qilaversizlar ekan tushib beradi. Xohlasangiz mana busi ham bor. Buni yili necha? Yili 2011 bu. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Mana bu. Zavodskoy propallisidan so'ragan akalarimizga mana pakalaylar. Xo'p. Q7 motor. Q7 motor. Balonni qaranglar, shirokli sakadiska uzunidan bu akalar. Kaltasi bas. Uzuni. Elektropaket deysizlarmi? Eshiklari elektropaket. Luki bor mana tepasida. Ha, buni ham ko'rishlaring mumkin. Bu ham sotiladi, srochniy. Bu ham arzon narxda beriladi, ha? Bu ham tayyorlanmagan aka. Endi hozir o'chirib qo'ygan elektr paket nimasini. Bu yoqlari mana u taraf qora ekan, u tarafdan ham bo'lmayapti. Bu ham srochniy sotiladi. Ichkarida bazadagi nimalar mana. Ko'rishlaring mumkin.
Mana. İçkarısı akele. Bunu kança kıveremiz akele? Bunu 15 bin dolar veremiz. 15 bin dolardan şu veremiz diye yaptı bana. Ham balant akele, nereye yakalayandı? Nereye yakalayandı? Anca balant akele. Bu anca sırası var maşına. Hala anca yakaladığı maşına. Bana zapçaz. Sonra yakalarımız ge. Koran kolayken lekin. Karnivalde oldu farası, stopları var. Aha. Starix'te oldu faraları, stopları var. Kia Bongo'daki, Hyundai Porter'daki. Aha. Oldu oka stopları var. Hamazı'dan. Bu karnivalde oldu tablo ayakları, tapedaları. Tapedaları. Bunlar hem satılardı. Bunlar hem satılardı. Aynen. Tepe'deki patalöyleri bunlar. Ha bunlar ha? Ha. Bana patolog, sidine sonra geldi sidineleri. Bu ara elbette. Oxirida ham ko'ryapsizlar mana. Oxiridagilar ham. Ya'ni pat nimalari? Stopnik, faralar, Starix'niki. Xullas hammasidan bor aka. Dinalari bor. Mana. Xo'ja. Haladin nigacha bor? Karnivalda buni ko'pchilik biladi. Oldiga ulab olinadi. Haladin. Ha, haladin vazifasini qilib bajarib berib yetadi. Ha, bular ham qancha? Yo'lga chiqqanlarga maslahat. Qancha bular? Mana yo'lda qilib kelishtirib beramiz. Ha, bu yerda mana bunaqalari bor aka mana. Konditsionerdik mana. Hop, hani kız zapçası kerek bosa, halakı geç kurasılar, kiliştirip birilerde. Şimdi bitti bana bu kiye bongularda nimalar yan var bu taraflarda bana. Kurasları mümkün. Kelleler var. Kabineler var bana. Hayır, hoş kereyeden kiye honadım. Hyundai Porter. Porter'deki, bongonuki. Bana bu bongonuki yeken, bir tonnalı kiye bongonu. Bunu kesip birilerde mesela, alege kaysi cihazı kereyi bu şeyden birilerde ya şokolata satılardı. Bu şokolata satılardı. Motoru yok ha bunu. Ha, kesip o kayla pengelleri var. Motoru atlaşalgen, bana şokolata. Bu İspanyoligi. Ha, orkası da İspanyisi bu arada. Orkası da İspanyisi bu arada. Çok sorab, kıdır ediyorları. İyi plus, bordlar var. TNT bor. Ha, mana furgonlisi bor. Hyundai'deki so'raganlarimizga mana tayyor Hyundai Porter'da nimalari bor? Oo. Qordi qarang. Qor qor deysa, mana qor deydi-yu. Mana aytdi ham bor, oldilar. Mana bu taraflarda ham bor mana. Ko'rishlar mumkin. Bongoniki, Hyundai'deki hammasi. Mana bu ham nima ekan ha? Karnival dedi nimasi? Ikki bu karnival. Aha. Oldi. Aha. Pulni zibor holati bor. Yig'ilgan. Yo'q, yig'ilmagan. Bu ashyodan nari kesib olingan. Kesib shuni olib kelingan, ha. Sol butun motori, korobkasi hamma o'zi bilan-da. O'zi bilan, ha. Zibor holati. Mana. Xohlasiz, mana bu bongodan bor. 1 tonna 400 dik ekan akalar, mana. 400 baqiyotidan mana. 1 tonna 400. Hurmatli obunachilar. 1 tonna 400 ligi bor, 1 tonna 200 ligi bor mana. 1 tonna 200 liginiki mana. Oldi resorli bo'ladi bu ikkovi ham. Yukni ko'proq oladi. Mo rezinki nimaniki aka bu? Bu kosiblar ekan. Ha, kosiblar. Bu yerda kosib ham bor, ha. Bo'ldi mana. Xohlasangiz 1 tonna 400, xohlasangiz 1 tonnalik Hyundai'lardiki, xohlasangiz Kia Bongo'ni 1 tonna 400, 1 tonna 200 liklari ham bor. Furgon so'ragan kelamizga furgon. Xullas hammasi bor, u tepada ko'rasizlar mana, sidinalar bor mana, ashuncha bufer, sidina, rabochi so'raganlarga rabochi, hamma yoqdan bor aka. Bu tarafda Hyundai'lar ekan-a? Bu tarafda ham Hyundai'lar oldik. Hyundai'lar ekan mana. Ko'rishlaring mumkin. Qor yog'ib, kichkinadan beri buferlar sotilishi yaxshi bo'ldi. Ha, qor yog'sa bufer yaxshi sotiladimi? Ajna bo'lib qoldi qanday? Kushvar olaveringlar akalar. Ha. Bu nima bular? Bular. Mana bu xadovoy sistemalar. Xadovoy sistema, zadniy mos. Zadniy mos. Zadniy moslar akalar. Zarcha so'ragan akalarimizga. Hyundai Porter, Karnival, Kia Bongo hammasiniki bor mana, zapchaslar akalar mana. Mana. Gulishli qismlari hamma bor. Mana. Sandiqlari tepada. Tepada sandiq, yon boshda sandiqlari bor. Gulishtir so'ragan akalarimizga gulishtirlar mana. Turidan bor bu yerda. Motor, Starix, motor propalli, metall. Karnival. Salarkali. Ana Mercedes motorlar, buluncu to'rlar. Bular narxini bilmaymizmi aka? Bular narxini telefon qilsa, holatiga qarab aytib beramiz. Endi batta Koreyadan kelgani bor, Dubaydan kelgani bor, Chetdan chiqqani bor, har xil bo'ladi narxlari. Ha. Shunga qarab aytiladi. Aytiladi. Ha, misol qorzoroq aytib bersa, keyin kelishsa, yo qimmatroq aytsa, to'g'ri kelmay qoladi. To'ppa-to'g'ri resurs o'rislarimiz adimos. Mana oldi nima deydi buni? Radiatorlar. Radiatorlari bor. Konditsioner radiatorlari.
Hammasidan borgan ekanlar, xullas. Kansane turubchalari pechga turib kela mana. Rulgacha borgan, ha? Rulgacha bor hammasi, ha? Mana. Bu yoqlarda ham motorlarimiz bor. Salarkali so'raganlarga, salarkali yarimiga so'raganlarga yarimida mana. Mana korobkalar bor, addenni. Bular ham sotiladi. Akalar, o'shanchun ekranda nomer qoldiraman, ash nomerlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Agar ko'tarmasa, Telegramdan yozinglar, javob qaytaradi. Mercedes motor so'ragan kelamizga, faqat Mercedes motor mana. Ularda hozir aslan o'z Starix mashinaga qo'yishyapti. Zavoyiga, Lexchavoyiga qo'yishyapti. Zo'r chiqyapti, effekt zo'r bo'lyapti. Bu yerda qo'yib berish ustanovkasi ham bormi? Ha, qo'yib berish ustanovkalari bor, keladi. O'zimiz bilan dagovor qiladi, motorini olib qolamiz. Motorga motor berib, ustanovka qilib yurgizib berib chiqarib olamiz. Kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Bular nima? Salarka motormi? Salarka emas, ular 2.7 dizelli motor emas. 2.7? Ha, 2.7 dizelli karnival motor. Karnival motor mana. Xullas, hamma motordan bor ekanlar, kelinglar. Bu yerda korobkalar bor mana. Hammasidan bor ekan. Endi narxini aytib yurganmizda yaxshi bo'lardi aka. Telefonlashib, radiator so'ragan akalarimizga radiator bor. Hammasidan bor ekan mana. Krishkalari, motor krishka qo'qoqlari, dinamlari aka. Mana. Starter, dinam, korobka hammasidan bor ekan. Statorlar mana. Bu hamma mashinaga tushadimi? Mercedes ham bor. Mercedes bor, Carnival'niki. Carnival'niki. Starix'lagi bor, ha? Turdan bor akalar, o'zingizga ma'qul kelgan zapchasini izlab yurgan akalarimiz bo'lsa, hozir nima ko'p Koreyadan kelib turgan mashinalarni buzilganini ko'p. Mana zapchasi. Zapchasi yo'q, olaymakan, olmaymakan deb o'ylan yurgan akalarimiz uchun bu video. Zapchasdan muammo yo'q akalar. Pul bo'lsa zapchas topiladi. Hamma yo'qda mana. Krishka, motor krishka qo'qonlari. Ablisovka Hyundai diki. Mana tepalarda ko'ringlar, Remin so'raysizlar, xullas, hammasidan bor ekan. Aloqa chiqib. Ha, telefon qilaverasizlar. Bunga qaysi nomer qo'yamiz aka? 99 qo'yamiz. Nechilik? 90lik. 90lik? 179. 179. 97. 97. 93. 93 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Bunaqa narsalar ham bor. Bu Carnival'niki, Hyundai'niki, Bongo'niki, hammasidan bor akalar. Vito'ga so'raysizlarmi? Topib berishadi akalarimiz mana. Iloji boricha aka. Mana qor yog'yapti bu yerda, bag'inlar.